O'zim kelmaydimi? Baqir shaqir qilma. Moshinada telefon, pul, nima qimmat narsa bo'lsa, sekin chiqasiz. Keyin bizayam sekin suramiz. Keyin nima bo'lishini aytib beraymi? Nimasi yo'qmi? San tiqding deylik. Anavi og'ayning sani tashlab qochadi. San bo'lsa 10 yilga kesilib ketasan. Ichkarida sani chiroyli hayot kutyapti deb o'ylaysan. 10 yil umring to'rtta devorlar g'ishini sanash bilan o'tib ketadi. Mana bu o'rtog'ing bo'lsa, undan to'g'ri xulosa chiqarib oladi o'ziga. Karyera qiladi, oila quradi. Bir chekkada jimgina yashab yuraveradi. Bilasan nega bunaqa bo'ladi? Chunki pichoq sani qo'lingda turibdi. Nega sani hayotingizdan chiqib ketish kerak? Uni emas. Chiqding ham deylik. Oldingda na oshna og'ayning, na qarindosh urug'ing bo'ladi. 10 yil takka yo'qotvorasan. Arendaga mashina olib itdek kira qilib yurgan paytingda qizingni dorisiga pul topolmay siqilib bir chekkada o'tirganingda o'zingga o'xshagan ikkita chimov kelib bo'yningga pichoq tiraydi. Balki ularda esda qilar. Lekin kech bo'ladi.